Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana men Akram va ukam. Hammaga salom bolalar. Bugun shunaqa o'yinni o'ynab ko'ramiz. Bu videodagi o'yinni kommentariyaga yozib qoldiramiz. Ha do'stlar, bu qanaqadir klik. Hozircha mashinamizni kuchaytiradigan o'yin ekan, albatta. O'ynab Like ko'rishni, bosinglar. O'ynab ko'rishni tavsiya etamiz. O'yinni nomini kommentariyaga yozib qoldiramiz. Like va obuna bo'lib qo'yinglar. Ha do'stlar, давай. Xo'sh, u yoqqa boryapti, boramiz. Animatsiyami bu, nima bo'ldi? Давай boramiz. Гонка boshlanar ekan. Давай, давай, гонка ga qatnashamiz biz. Ey, Voy. Nimaga biz qatnashmayapmiz? Ha, Yana. endi qatnashamiz. Va ikkinchimiz. 280 ga ham yetolmadik. Voy, jinslar. Hali ozgina тренировка qilishimiz kerak ekan, mayli. Bu yoqdan bir telefonni olamiz, bo'lamiz. Pulimiz qancha? Qayerdan ko'radi? Ha, pastga pulimiz bor ekan, uni bir kga olamiz. Bu yoqdan ana buni olamiz. Yaxshi. Do'stlar, like va obuna bosib qoldirsanglar, biz erta yoki indin Grow Garden 2 ga video chiqarishimiz mumkin. Ha, do'stlar. Aktivga qarab, aktiv чётко bo'lsa, biz ham videoga ko'proq chiqib, shunaqa qilamiz. Agar друзья tashlamoqchi bo'lsanglar, agar bemalol tashlashinglar mumkin. Ha. Sizlar просто ID raqaminglarni kommentariyaga yozib chiqasizlar. Men Biz o'zim sizlarga o'zimiz tashlaymiz друзья ni. Rebit, rebit qilamiz. Yana rebit. Yana rebit. Yana Faqat kuchaygan sari rebit qilaveramiz. Nima bo'ladi bu rebit? Robux ekan bu, mayli hozircha bunday qilmaymiz. Tezroq kuchayishga harakat qilamiz. Do'stlar, like va obuna bosib qoldirsanglar, biz ko'p-ko'p videolar chiqarishni boshlaymiz. O, egg berdi qanaqadir. Pet berdimi? Ha, ana egg. Egg berdi. Ochamiz. Ochamiz. Qani, qani, qani. Hop. Qani, qani ekan bu? O, banan. Banan, qanaqa ekan? Mayli, kamiz. O, 50. 50 k. Endi boramiz qani. O, 800 ga chiqdik. Yaxshi, endi mashinani o'zgartiramiz. Mashinamiz qani? Kiyami? O, Spark bo'limi, Matiz bo'limi nimadir bo'ldilar. O, yaxshi. 1 million. 1 million. Voh, voh. 2 million, 3 million, 4 million. Voh. 4,5 million bo'ldi. Yaxshi, ana bu Mashinalar borgan sari kuchayib bormoqda. Ketdi. 2 million, 3 million, 4 million, 5 million, 6, 7, 8, 9, 9,5 million bo'ldi. Yo'q, Mana buni olamiz, buni olamiz. 5 millionlik mashina. Voy voy. Ozginagina kuchayishimiz kerak biza. 9,5 millionga chiqib ketdi. Ha, do'stlar, yarim. Mana ozgina kuchayishimiz kerak. Bunisiga aytarkanimiz. Nimaga bilmayapti? Ha, mana bildi. Yo'q, bunga ekan. Давай kuchayamiz, tezroq. Buni men qanaqalarni olaman? U energiya, Energiya berdi. Ana energiya. Bu yoqdan ana buni kuchaytiramiz. Tezroq kuchayishga harakat qilamiz. Video cho'zilmasligi uchun. Давай, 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 давай. Tezroq kuchayishimiz kerak. Birinchi masaga chiqishimiz kerak. Ha, do'stlar. Energiyamiz past bo'lmayman. Borgan sari millionlabga chiqib ketyapmiz. Ana bunga ekanmi? Bunisiga ekan. Давай yana bitta гонка qilamiz. Ana endi milliardlarga chiqib ketamiz endi. Bitta гонка qilamiz, ketdi. Uy! 713 million bo'lib ketdi. Bu yaxshi. 741 million. Yana mashina oldik, almashtirdik. Rebate. Tezroq, tezroq. Yana rebate qilamiz. Qayerda avto ana. Rebate qilaversak agar, milliardlarga chiqib ketyapmiz. Tezroq kuchayishga harakat qilamiz. Sizlar bu uchun like va obuna bosib qo'yinglar. Bolalar, aktiv вообще ko'taraylik bir. Biz ham shunaqa har kuni yangidan yangi zo'r zo'r videolar chiqarishga harakat qilamiz. Bu uchun bitta like, Like va obuna bosib qoldiringlar. Bu yoqdan yana подарка sini olamiz. Qo'ng'iroqchani bossanglar agar, birinchi bo'lib video chiqarsak, sizlarga yetib boradi. Ha, do'stlar. Buradan yana rebate, yana rebate, yana rebate. Yana böyle endi гонка qilamiz. Ketdi. Гонка. O'zi milliardga chiqib ketamiz. Давай. Bir, ikki, ketdi. Voy! 5 milliard bo'ldi. Ё-моё, 5 milliard. Tezroq kuchayishga harakat qilamiz, do'stlar. Ko'p rebate qilsak agar, milliard, trilliardlarga chiqib ketamiz. Bu yoqqa bo'sh, hamma joy Roblox ekan. Bu yoqdan yana olamiz. 10 milliardga ana bundan ketdi. Sotib oldi. Va tezroq kuchay, kuchay, kuchay. Ekocha ekanimiz bu yerda men ko'rmagan ekan, endi ko'raman. 5 milliardga. Давай, bitta. Ochamiz, ochamiz, ochamiz. Krokodil oddiysi. Eng oddiysi chiqib tushdi. Yana bitta ochib ko'ramiz. Давай, давай. Va yana bitta krokodil. Eng oddiysi tushmoqda. Mayli. Ничего. Ularni yordam berib qolsa kerak. Ketdi jigarlar. Voy, qo'ygan endi boshlandimi nima? Nima bo'ldi bizga? Баг bo'ldi nima? Nimaga ketmayapti? Nimaga ketmayapti? Biz tezligimiz tushib ketdimi? A, energiyamiz yo'q bo'libdi. Qo'l energiya yana ko'tarishga harakat qilamiz. Ha, energiyamiz qolmabdi. Energiyamiz 1 trillion. Wow, 5, 6, 7 trillion, 9, 11 trillion bo'lib ketdi. World 2 ham bor ekan albatta. Yana подарка sini olamiz. Skip qilamiz. World 2 ga ham o'tishga harakat qilamiz. Ha, do'stlar, bu uchun like bosinglar. Oxirgisiga keldikmi? Oxirgisiga keldik. 3 trillionlikka keldik. Bitta rebate qilib tushamiz. Давай tezroq kuchayaylik biz ham. Ko'ramiz, do'stlar. To'g'ri, to'g'ri. Давай, давай. Ikkinchi World 2 ga o'tishga necha pul kerak ekan? Qara qani. Hozir bitta гонка qilib o'taylik. Давай, jigarlar. Yo'q. 2 trillion bo'lib ketdi. Voy, dod. Buni olamiz. 2 trillion bo'lib ketdi. Yo'q. Mashinchani qaranglar. Va naqs bor bo'lsa kerak. Videoni oxiriga do'stlar ana bunaqa, ana bunaqa mashinani olishga harakat qilamiz. Давай, World Sizlar like va obuna bo'lib qo'yinglar. 10 qidi. 10 qidi kerak ekan. 10 qidi pul kerak ekan. Xayr. Bizning pulimiz 30 trillion. Ozgina yana debit qilamiz. Boshidan boshlaymiz. Ana bu knopkani bosamiz. Yaxshi, kuchayapti. Ozgina kuchaysak agar, keyin гонка larga milliardlab, trilliardlab, kvadrillionlab chiqib ketamiz. Sizlar faqat like va obuna bo'lib bosib qoldiringlar. Давай tezroq. Bu yoqda hammasi Roblox ekan, avtobus ham Roblox. Oh. Bu nima ekan? To'g'risi tushunmadim. Tushunmagan joyga aralashishim yaxshi emas. Kuchaytiramiz, kuchaytiramiz. Yaxshi. Voy, pulimiz ozgincha qolib ketdi. Bitta tromka qilib va bitta gonkaga ketamiz do'stlar. Kuchimizni 250 trillion qilsa qilaylik. Keyin gonkaga boramiz. Nimadir bo'ldi. Voy, 300 bo'lib ketdi уже darrov. 289 ekan. Yana mashina olamiz manimcha. Gonka boshlanadi. Давай rekord qo'yaylik. U birinchi o'rinda halimiz. Birinchi o'ringa ketdik. Va ikkinchi o'ringa tushib ketdik. Давай, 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 давай. Voy! Birinchi o'ringa do'stlar. Voy, do'stlar, birinchi o'ringa chiqdik. Pulni qaranglar. Voy! Uch qayda berdi pul, do'stlar. Ikkinchi World 2 ga o'tib bilamiz. Давай ozgina kuchaytiramiz yana. Давай. Bu yoqdan mashinalarni olamiz. Do'stlar, kuchayib ketdik. Ikkinchi Worldga o'tishimiz mumkin. Ya, ozgincha birinchi Worldga qolaylik. Bitta rebus qilamiz. Bunaqasi sotib olaylik, mana kerak. Yana bitta rebus qilamiz. Mana do'stlar, yana trofey qilamiz. Ketdi. Ikkinchi Worldga o'tamizmi? Davay yozib qoldiringlar. Biz anqayda bo'ldikda ikkinchi Worldga o'tamiz. Ketdi ikkinchi Do'stlar, Worldga. o'sha darrov ikkinchi Worldga o'tishimiz mumkin. Bilmayman, kvadrillion bo'lib, yo-mayo, kvadrillion nechi bo'lib ketdi u? Davay yana. Davay, davay, davay. Yaxshi. 77 kvadrillion bo'ldi. 10 qayda edimi bu yerga? Ha, 10 qayda edi. Bizaniki 4 qayda. Mana boraylik. Mashinani tezroq almashaylik. Chiroyli emas ekan bu mashina. Lamborghini, Bugattilar bo'lsin. Nima qilamiz? Shularni obzor qilamiz. Yaxshi mashinalar bu yo'q ekan-ku. Chiroyli mashinalar yo'q ekan. Bitta qayda mashina ol. Bo'ldi. Davay tezroq, tezroq kuchaytiramiz. Oxirgisi va ikkinchi Worldga ketdi do'stlar. Hozir buni ham tugataylik ha. Voy. Voy, 5 qayda berdi. Voy. Qo'lim tegib ketibdi. Ikkinchi World ketdi o'zi. Mana do'stlar, ikkinchi Worldga keldik. Ha, qani ko'ramiz qanaqa ekan. Bitta mashina sotib olaylik. Xudo xohlasa, uchinchi Worldga ham o'tishga harakat qilamiz. Nima qilib uchinchi World. Oho. Uchinchi Worldga juda ham qattiqlar bor ekan. Biz bularga yetib bilamizmi? Eglar ham qattiq-qattiq. Pul ham ko'p bersa kerak, bu yoqqa hammasi Robuxli ekan. Shunga qarab zo'r pul bersa kerak. Ozgina knopka qilamiz bu yerda. Ketdik qani, bitta gonka o'ynab ko'raylik, sharmanda bo'lib kelaylik. Gonka qayerga? Gonka qayerga rostdan? Voy, gonka qayerga? Topaylikchi. Gonka yo'q. Gonka, gonka, gonka. Voy, ana bor ekan. Voy, lekin bot ekan-ku-miz. Sharmanda bo'ldi. Bu birinchi zalmi? Shunaqa manimcha. Bu birinchi zal, ha? Bu birinchi zal. Ha, bu birinchi zal ekan. Trofey qilishga birinchi zalga kelamiz endi. Trofka poygaga ketishga birinchi zalga kelayotganmiz. Lekin shunga qaramasdan ham ikkinchi Worlddagi poyga ekan. Sekin yurabsan. Ha. Mana sekin qilamiz, lekin qayda pul beryapti? Trillion mana shunaqa pul beryapti. Ikkinchi world'dagi poyga bo'lsa kerakda bu ham. Mayli, hozircha kuchayaylik, birinchi worldga o'tib. Buni sotib olamiz. O'zini taklif qilmaymiz. Ket. Do'stlar, video qiziq ketayotgan bo'lsa, like va obuna bosib qoldiringlar. Bizga ham поддержка qilinglar, biz ham knopkalar olaylik. Ha, do'stlar. Sizlar uchun tinmasdan harakat bilan video olamiz. Issiqni issiq deyman. Bu yoqdan tekin bor ekan. Ko'rmagan ekan. Sizlardan like va obuna, bizdan masshtabli, qiziqarli videolar. Ha, do'stlar. Давай, tezroq. Bu bunaqa ekan. Ikkinchi worlddan kuchaysan, birinchi worldga borib tezlikni o'lchaysan. Bola, давай. Video qiziq bo'lsa like bosinglar. Hammaga xayr. Video tugadi.